Tibitta 10 million tushuntiramiz. Kimga 30 million kerak, kimga 27 million kerak, kimga 35 million kerak bilmaymiz. Faqat 10 millionni 1 yilga tushuntirib qo'yamiz. 10 millionga foizi 3 million 32 foiz 10 million puliga 3 million 250 ming qo'shiladi. 13 million 250 ming qilib to'lanadi. Qaytarilyapti. Bu 13 million 250 ming qilib qaytarasan degan gap emasda, bizda 1 oyda yopsa 1 oylik foiz bilan tugaydi, 9 kunda yopsa 9 kunlik foiz bilan tugaydi. Hali 2 yilga shartnomani qilib oladi. Qancha tez yopsa, qancha oldin yopsa, shu oladigan odam ya'ni foiz bo'ladi. Foiz tushib ketadi. Foizi vaqtim yo'q bu kunigada. Foiz ishlatgan kunigacha. Masalan, kuniga 1 oyga 5% bo'ladimi agar? 1 oyga 5% yillik 32% ga to'g'ri keladi. Yillik 32. Tana bilan foizni birga to'lagan shu 32 ham foizga to'g'ri keladi. 32 ham foizga. Masalan, 10 millionni 6 oy ishlatib yoqib qo'yadigan bo'lsa, 1 million 600 ming so'm qo'shilyapti. To'g'rimi? Shuni yarmi. Buni 40 millionligi ham bormi? 40 millionligini ham bir tushuntirib bersak, juda yaxshi bo'lardi. Mana, kakras ochildi. 12 oylikini ko'rsatdi. Ha, 12 oylikini ko'rsatdi. Mana 40 million tinamiz. Mana do'stlar, 40 million. Tushuntirib bering aka buni. Bu 40 million pulimizni 1 yil ishlatsa 53 million qilib qaytaradi. Masalan, to'liq 1 yil ishlatsa. Agar ishlatgan kunigacha masalan, bir xilgilarda Rossiya pastelardan kelib qoladigan joy bo'lsa, buni tani 1 yilga bo'lsa 40 million, 3 million 333 mingdan. Birinchi oylik foizi 2 million, keyingi oy 1 million 833 ming. Ana shuna bo'lib pasib ketadi bu foizi, bu tani. Ikkosini birga qo'shib, buni to'lov chiqaradi. Bu to'lovni birinchi oylik 5 million 333 ming, keyin 5 million 166 ming, ana shuna bo'lib 70 ming, 80 ming, 100 ming bo'lib pasib ketadi. 2 yilligini chizdirib qo'ygan, 2 yilligi. 2 yil ya. Ana shu xuddi shu narsani oylik to'lovi kam bo'ladi. Oylik to'lov kamroq bo'ladi. Ko'proq odam imkoniyat qilib to'lab yuboradiganlarga qulay bo'ladi bu variantimiz. 1 yil yopsa 2 yilini olmaydi dedi. Mana 3 million 666 mingdan boshlanadi, 1 million 750 mingda tugaydi. Shu narsani 1 yilda yopsa 1 yillik foizda oladi, 6 oyda yopsa 6 oylik foizda oladi, 1 oyda yopsa 1 oylik foizda oladi. Bizda foizlar ishlatgan kunigacha faqat. Har kuniga, masalan, kunligi kunda, aha, rashot tushunib hisob kitobli ham yo'q. Endi yana bitta mana boshqa yana bitta yo'li bor, mana qarangda 40 millionda 2 million foizi 1 million 666 ming so'm, bu tanasidan ikkalasini qo'shib turib to'layapti. To'lasa 1 oylik to'lov chiqyapti. 1 oylik to'lov 3 million 666 ming so'm bo'ldi. Shuni to'lagandan 40 million yo'qib 38 million bankdan qarzlari qolyapti. Endi 10 million pul olib beradigan bo'lsa 20 millionga tushib qoladi. Mana bu foizlarni chiqarishni bank olmaydi. Yana keyin 10 million bunda ham deb to'lab qo'ysa ham bo'laveradi. Sakrab-sakrab. Shunda 2 oy 3 oylik to'lagan bo'ladi xolos. U sakragani hisobiga necha foizdan tushadi oymoq? Yo'q, olmaydi foiz. Hech narsa olmaydi. Ishlatgan kuniga 10 million to'ladimi? Xo'p, 30 millionga tushib turib, bag'idan foiz olib ketadi. Tushunamiz. Mana qarang. Birinchi oyda bir oylik to'lov qilishi bilan 38 million so'm qarzi qolyapti. 8 million olib kelsa 20 millionga tushadi, to'g'rimi? 20 millionga foiz to'lashni boshlaydi banklarda, olmaydi bank. Yana 5 million, 10 million qilmadan nakd to'lab, shumata olib kelsa to'lab qo'ysa ham bo'laveradi. Foiz ololmay qoladi bank. Tushunamiz. Xudo xolasa yo'lida qilib berasizlar, telefon nomerlar shu nomerlar. Ha, mashina nomerlar. Shu nomerlarga nechta mashinangiz bor? Hozir dandiman. Hozir bor, bu 15 20 ta bor. 15 20 ta bor. Xolasa boshqa mashina bozoridan hozir bitta mashina topsak, unga ham kelishib olishimiz mumkin. Xolasa berishimiz. Naqd pul o'sha naqd qilib beraverasizlar bank yo'lini. Qilib beraverasizlar. Xususiy bank bu? Yo'q, mikrokredit tashkiloti. Mikrokredit tashkiloti. O'sha obunachilarimiz so'raganda bank to'g'risida ma'lumotni ko'proq bering deyishgandi. Qo'limizdan kelgancha ma'lumotni berdi degan umiddaman do'stlar. Telefon qilishaveradi. Tushunmovchiliklar bo'lgan bo'lsa, mana shu akamga telefon qilasizlar. Qanaqa ma'lumot kerak bo'lsa, qanaqa imkoniyati bo'lsa, shu akamga telefon qilib bemalol. Mana otimiz yozuvlar, Akmalxon, Mahmudxon, bu jiyanimning nomeri, bu mening nomerim. Shu nomerlarga bemalol telefon qilishlaringiz mumkin.